Quyosh ufqqa bosh qo'yguncha ular suhbatlashibdi. Keyin oyisi ham quyosh bilan ketibdi. "Meni har tongda kut, shu yerda dalada", debdi oyisi. Shunday qilib, qiz uyiga ketmabdi. Shu dalada qolib ketibdi. Har tongda oyisini ko'rish uchun quyosh chiqishini kutarkan. Bora-bora qiz shu daladaga moslashibdi. Oyoqlari yerga chirmashib ketibdi. Qo'llari esa katta-katta yaproqlarga aylanib, chiroyli bo'ylari baland, yuzi qora, sochlari sariq bir o'simlikka aylanibdi. U nuqul kunga qarab turar ekan. Odamlar kelib qarashsa, begona bir o'simlik ekan. Uni silkitishgan ekan, yuzidagi qop-qora dog'lari to'kilibdi. Donlaridan bittasini olib chaqib yeb ko'rsalar, ta'mi mazali ekan. Bu nuqul kunga qarab turar ekan, deb uni kunga boqar deb aytishibdi. Haqiqatdan ham u odamlarga juda yoqibdi. Uning donlaridan yog' tayyorlashibdilar. Tantiq qizga esa nima bo'lganini hech kim bilmas ekan. Shuning uchun kunga boqar o'simligi har tongda quyoshga boqar ekan. Quyosh qayerga botsa, o'sha yerga qarab turaverar ekan. Shuning uchun bolajonlar, ota-onani vaqtida qadrlash kerak. Onangizni aytganini qiling, qadrlang. Mehribon onajonlarimizni har doim ardoqlashimiz kerak, bolajonlar. Mana shu ertagim yoqqan bo'lsa, like bosib tarqatib yuboring va meni tinglashda davom eting. Hali juda ham qiziq ertaklarim oldinda. Hammasini aytib beraman.